Assalamu alaikum aziz obunachilar. Sizlar bilan ko'rishganimdan xursandman. Ingliz tilini o'rganayotgan bo'lsangiz, video roliklarini Naushniy orqali eshitishni tavsiya qilaman. Bugungi mavzuyimiz kavsharlash asboblari. Kavsharlash asboblari quyidagilar. Bu bolg'asimon kavsharlagich. Bu to'g'ri sumon kavsharlagich. Bu pistolet sumon kavsharlagich. Bu kavsharlash markazi. Kavsharlash deb metallarni qismlarni ajralmaydigan qilib biriktirishga aytiladi. Buyum tayyorlashda biriktirishning kavsharlash usullaridan ham foydalaniladi. Kavsharlash asboblarini asosan radio ustalar, telefon ustalari, tunka yamoqchi ustalar ishlatadi. Elektrik kavsharlagich ish paytida doimiy bir xil temperaturani ushlab turadi. Kavsharlash asboblari haroratiga qarab 450 gradusdan past yumshoq kavsharlar va 450 dan yuqori qattiq kavsharlarga bo'linadi. Yumshoq kavsharlar tarkibiga qalay, kurvoshin, bismut va boshqa metallar kiradi. Qattiq kavsharlar ma'lum sabablarga ko'ra maktab ustaxonalarida ishlatilmaydi. Quvvatiga qarab kavsharlagichlar 10-250 vatli bo'lishi mumkin. Sim va tunikani kavsharlash uchun o'rtacha quvvatli 60-100 vatli kavsharlagichlar ishlatiladi. Andijon viloyati Buloqboshi tumani 24-chi umumiy o'rta ta'lim maktabini 7-B sinf o'quvchisi Sobitov Saidonoman. Men payvandlash uskunasini yasadim. Bularga shpirit, qalamduchi va provoda kerak bo'ldi. Hozir ishlashini ko'rsataman. Bugungi mavzu shulardan iborat. Keyingi video darslarda ko'rishguncha xayr.